uzoq asrlardan buyon insoniyat yer yuzida umr buzarolik qilib kelmoqda yillar o'tgani sayin sivilizatsiya rivojlanib bormoqda shunday zamonga keldikki har bir insonning o'z barmoq izlari bor ekanligi aniqlandi oddiy lazer nurlari orqali inson salomatligi tiklanmoqda kosmosga raketa uchirish bo'yicha peshqadamlardan bo'ldik ammo hozirgi kungacha tarixda o'z yechimini topmagan savollar mavjud dinozavrlar haqidagi afsonalar o'zi bor gapmi ular haqiqatan ham yer yuzida bo'lishganmi agar bo'lishgan bo'lsa nega unda qur'onda dinozavrlar haqida oyatlar yo'q bugun shu kabi savollarga javob berishga harakat qilamiz suv tomchisi tomchilanib atrofga to'lqin tarqatgani kabi din va dunyo ilmini tarqatishga o'z hissangizni qo'shing zero sizning laykingiz bu bir tomchi obuna tugmasini bosganingiz esa bilim tarqalayotgan bir to'lqindir foydali tomon foydali maqsadlarni ko'zlab keling video boshidanoq qur'onda dinozavrlar haqida oyat bormi shu savolga javob bersak har safar dinozavrlar haqida o'ylaganimizda biz shaharlar atrofida yugurib osmonopar binolarni vayron qilib yoki insoniyatni xavf ostiga qo'yadigan ulkan mavjudotlar bilan yura davri filmini tasavvur qilamiz to'g'ri fantastika qiziqarli lekin ilmiy filmlarning barchasi bizning tasavvurimizdan kelib chiqqan bo'lsada dinozavrlar millionlab yillar oldin bu sayyorada aylanib yurishgan agar ular haqiqatan mavjud bo'lsa islom ularni tilga oladimi xudo ular haqida nima dedi va nega ularni yerdan yo'q qildi va eng muhimi qur'on dinozavrlar haqida gapiradimi aziz birodarim yo'q qur'on dinozavrlar haqida gapirmaydi sunnatda ham dinozavrlar haqida hech narsa yo'q payg'ambarimiz muhammad sallallohu alayhi va sallam ular haqida hech qachon gapirmaganlar hatto qadimgi sivilizatsiyalar va boshqa dinlar ham ular haqida hech narsa bilmaydilar keling avvalo qur'onning qanday kitob ekanligiga to'xtalsak qur'on bu alloh subhanahu va taoloning insoniyatga mukammal qilib bergan islom asosidir islom o'zi nima islom bu insonlarning bu dunyoga nima maqsadda kelgani ularning qay tarzda umrbuzarolik qilishlarini ularning yaratuvchi tomonidan yaratilib va unga qaytishlarini to'g'ri talqin qilishiga yordam bera oladigan yagona eng yangi dindir bugungi kunda islom eng tez rivojlanib kelayotgan dinlar qatorida turadi demak qur'oni karim hayvonlar haqidagi fan kitobi emas unda butun bir o'simliklar dunyosi haqida ham gap ketmaydi qachonki kitob har bir hayvonga qaratilgan bo'lsa u hayvonga oid kitob bo'ladi ya'ni zoologiya bo'lishi mumkin agarda har bir o'simlikka alohida ta'rif berilgan kitob bo'lsa u botanika kitobi bo'lishi mumkin demak qur'on insoniyatga tushirilgan ibrat kitobidir qur'onda tarixdagi insoniyat hayotiga mos tushadigan har qanday holatdagi qissalar mavjud bu qissalardan maqsad nima maqsad shuki insonlarga to'g'ri yo'lni tanlay bilishida amali solih qilib jannat sari qadam tashlashga o'rnak olishida kerakli bo'lgan kitobdir bizni nega qur'onda dinozavrlar haqida oyatlar kelmagan deb jahlimiz chiqmasin tarixga nazar tashlang tarixda ko'plab payg'ambarlar bo'lgan holbuki qur'on diniy kitob bo'lsa-da, barcha payg'ambarlarning ismlari qur'onda zikr etilmagan axir ular dinozavrlardan ko'ra qur'onda zikr etilishga ko'proq haqliroq emasmidilar keling dinozavrlar o'zi nima degan savolga tezkor javob berib o'tib ketsak dinozavrlar bizning sayyoramizda taxminan 200 million yil oldin yashagan mavjudotlardir ular juda bahaybat edi va bizda ularning faqatgina suyak qoldiqlari qolgan ammo ularning tashqi ko'rinishi aniq qanday bo'lganini bilmaymiz 1824 yilda ingliz geologi William Buckland yangi hayvon qoldiqlarini topgani haqida e'lon qildi o'sha paytda olimlar bu qanday hayvon ekanligini farqlay olishmagan dinozavrlar haqida esa hech qanday ma'lumotlar yo'q edi dinozavrlarning mavjud bo'lganligiga asosiy dalil bu ularning suyak qoldiqlaridir islom dinozavrlar haqida nima deydi islom dinozavrlar haqida hech narsa aytmaydi qur'on ham sunnat ham ular haqida gapirmaydi holbuki alloh taolo ala odam alayhissalomni yer uchun yaratmasdan oldin baqara surasida farishtalarning so'zlariga ko'ra yashagan mavjudotlar bo'lganini eslatib o'tgan bas robbing farishtalarga men yer yuzida bir noib yarataman dedi ular unda buzg'unchilik qiladigan va qon to'kadigan kishini joylashtirasanmi dedilar holbuki bizlar sening tasbehingni tasbeh qilib muqaddas ismingni ulug'laymiz u men siz bilmagan narsani bilaman dedi bu oyatlar farishtalar dinozavrlar haqida gapirganini ko'rsatishi mumkin nega alloh subhanahu va taolo barcha dinozavrlarni o'ldirdi dinozavrlar qanday yo'q bo'lib ketgani bugungi kungacha noma'lum eng keng tarqalgan nazariya shundan iboratki bu kometaning yer yuziga urilgani tufayli sodir bo'lgan yer insoniyat uchun tayyor bo'lishi kerakligi uchun alloh dinozavrlarni tugatgan bo'lishi mumkin chunki dinozavrlar odam ato va momo havoni osongina ovlab yoki ezishlari mumkin edi barcha dinozavrlar yo'q bo'lib ketganmi ha barcha dinozavrlar millionlab yillar davomida yo'q bo'lib ketgan tirik dinozavrlar yo'q lekin qushlar dinozavrlarning avlodlari hisoblanadi dinozavr so'zi o'zi qanday ma'noni anglatadi bu so'z yunoncha dinozavr nomidan kelib chiqqan bo'lib dahshatli kaltakesaklar degan ma'noni anglatadi dinozavrlardan oldin kim yashagan dinozavrlardan oldin bo'lgan ba'zi ibtidoiy jonzotlarning qoldiqlari mavjud ular bakteriyaga o'xshash mavjudotlar yoki boshqa ibtidoiy mavjudotlar edi musulmon inson dinozavrlarga ishonishi kerakmi bu aslida muhim emas dinozavrlarga ishonish yoki ishonmaslik islom uchun mutlaqo ahamiyatsiz shunga qaramay fan o'zining haqiqat sifatida mavjudligini isbotlaganini bilish muhimdir dinozavrlar haqida biron bir muqaddas kitob yoki diniy matn bormi yo'q dinozavrlar haqida hech qanday muqaddas matn tilga olinmagan odamlar birinchi marta dinozavrlar haqida bir ming sakkiz yuz yigirma to'rtinchi yilda ya'ni ularning qoldiqlari topilgan sanada bilishgan dinozavrlar qachon yo'q bo'lib ketishgan ular taxminan 65 million yil oldin yer yuzida qirilib ketishgan dinozavrlar haqida hozirgi kungacha ilm fan tadqiqotlari natijasida ba'zi qiziqarli faktlarni sizlarga havola etamiz ular tuxum qo'yishardi dinozavrlarning 700 dan ortiq turi mavjud edi ular barcha qit'alarda yashagan katta ehtimol bilan ular yerga asteroid urilganda qirilib ketishgan ularning old oyoqlari ya'ni qo'llari kichik edi alloh subhanahu va taolo ilmingizni ziyoda qilsin video boshqa mo'minlarga ham manfaatli bo'lishi uchun videoga bir dona laykingizni like ayamang ma'lumotlarni o'z do'stlaringiz bilan bo'lishishingiz ham mumkin kanalimizga obuna bo'lish esa yodingizdan ko'tarilmasin ushbu videoda foydali ma'lumot topsangiz olamlarning robbi ollohdan xato kamchilik topsangiz kamina xodimingizdan deb bilgaysiz